Assalomu alaykum, Zertivining muxlislari. Hello, Afrikani ham muxlislari ko'p. Albatta, shuning uchun biz efirda biz. Yana bir bor, salom. Demak, ustimizni boshlaymiz. Dasturimizni boshlaymiz esa Nesvan, osmonapar uylar. Nes the best. Hamkorlarimiz. Chorsudagi Sharq Urgaz gilamlar magazini. Garden Us magazinlariga rahmat deymiz. Demak, Hello Africa ko'rsatuvimizni ishtirokchilari bilan tanishib olamiz. Aktrisa Nigina. Aktrisa va boshlovchi Nigora. Va kinoaktyor Akmal. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi yana bir bor aytib o'taman. Bizani qoida qonunlar bilan tanishib olgansizlar, bilasizlar, ko'rgansizlar. Aynan, men ko'rmaganman. Meni Nigora olib keldi lekin. Men o'zim Buxoroga ketayotdim. Ipi. Yo'na, bildi o'zimiz, brat. Atak Buxorolik bizlar bilasizlar. Ipi maynam duribdi-ku bu. Ipi bu naymas-ku. Ipi Buxoroda. Ipi Buxoroda. Demak, shartlarimizni bilasizlar. To'g'rimi? To'g'ri. Bilamiz. Bo'lmasa, fikrlaringizni aytib o'ting. To'g'risini aytsam, bu ko'rsatuv men haqimda deb o'ylagandim, lekin har doimgidek yana adashimman. Ko'rsatuvni ko'rdim. Men adashaverasan, Nigora. Tur joyingda. Ishqilgan shartlarni tushuntirib bermaymanmi? Ha, sen tushuntirib berasanmi? Ha, mayli, chiq. Antik o'ting. Qayerga? O't. O'tasanmi? Ketdik birga. Mayli, biz haliga. Toxta. Qoch yo'q. Xullas, bu ko'rsatuvni bir nechta sonini ko'rdim. Menimcha bu katta jasorat talab qiladi. Hozir ko'ramiz. Qanchalik jasoratli ekan. Oh, meni yuragim shunday bormidi? Bizani ko'rsatuvga yuragini uyga qo'yib keladi, bilasizmi? Xabaringiz bormi? Yo'q, tashlab ketishim kerak. Tashlab ketishingiz kerak edi. Be, qaynanam men vaqtarman, uni portofda bo'yman. Xudoyim. Bo'ldi. Ishtirokchilarimiz hamma qoidalar bilan tanishib olganlar. Hamma joy-joyiga. Demak, Afrikancha shouni boshlaymiz. Qani bir ko'ringchi, bitta ko'ringchi. Yo'q, gapirma, og'zingizga kirib ketadi. To'xta, nechta? Nechta? 5 ta. Qurbaqanimi? Jirkanaman. Ay, boshimdan bittasini ovalinglar shunda. Demak, ishtirokchilarimiz joy-joylarga turishdi. Demak, Akmal, sizdan boshlaymiz. Zarini olasiz, tashlaysiz va bizga raqamni aytasiz. Eng birinchi raqami 6. Ajoyib. Mana shunday boshlansa agar yaxshi ketadi. 6-chi raqam bu tarakanlar. Demak, tarakanlar bilan o'zingiz sar olmashasiz. Tarakanlardan qo'rqasizmi, qo'rqmaysizmi? O'zbekiston! Tarakanlardan qo'rqasizmi yo'qmi? Qo'rqasizmi? O'zi tarakanlar bilan yem bilasiz. Qo'rqmayman, jirkanaman. Bo'ldi, tushundim. Demak, tarakan. Я придумала. Qani bir ko'ringchi, bitta ko'ringchi. Voy, shunday sog'ingandim, odamlarni qiynashdi lekin. Yo'q, Afrikasi. Hammasi yaxshi. Hammasi kerak. Voy, yana. Qalay bo'ldi, yaxshimi? Yo'q, gapirma. Gapirmay, og'zingizga kirib ketadi. Yo, gapiring, aka. Gapiring. Tarakan emas-ku bu. Nima bu? Bu qurtma, nima bu? Bu Madagaskar tarakanlari. Salom deng. Sumkamdan o'zim olib kelganman, sumkam bilan birga. Hali ko'p bor. Demak, keyingi raqam 6. 6 yana tarakanlar. Qanaqa bo'lar ekan? Iltimos, tarakanni ketiringlar. Bu mayda-mayda tarakanlar. Пожалуйста, не делай так. Buni o'zim uydan terib-terib olib keldim. Ay! Achki
ketdi. Qalay bo'ldi? Yoqdimi? Sabr, hammasi yaxshi bo'ladi. Demak, davom etamiz. Achki! Buxarski singlim. Tashang. Demak, bir. Oy, tarak tarak. Bunaqasi anchadan beri bo'lmagandi. Burda nima turibdi? Kimsaklar bo'sh. Voy, o'rgimchaklar boshdan quyiladi. Ya boshga qo'ymanglar, iltimos. Ular qaram. Tanish bilish. Demak, o'rgimchak. To'xtang, nechta? Nechta? 5 ta. 5 tusi. Davom etamiz. Akmal aka. Navbat sizga. Demak. Demak, keyingi raqam 2. Qurbaqa. Katta qurbaqalarni olib kelinglar. Akmal aka, qurbaqani yoqtirasizmi? Qurbaqanimi? Jirkanaman. Yo, bilasizmi? Undan avvalgi dasturimizda o'psangiz, nima, malikami u, nima? Qirolicha, shahzoda chiqadi deb o'ylagandilar. Unda o'pishamiz. Siz o'psangiz agar malika chiqsa kerak. Demak, qurbaqa. Kuda? На голову? Я на бочке тараканлар билан бирга. Қойғанина бана истимос. Бочке балоги шунақа бўлади. Вот. В этих джунглях прекрасно. Хватит. Демак. Скорую чақиринг, истимос, скорая 103, 103. Tepaga qarang, tepaga. Я просто не достаю. Emanga qarang, jura. Navbat. Yegora navbat sizga. Rahmat. Qananu. O, mana, yetib keldik. Demak, keyingi raqam 2. Ebi ulay. O'yliplar ketay. Menimcha finishga yetib kelish niyat yo'q sizlarga, menimcha. Pozhalosta, pozhalosta. 5 ta qurbaqa olib kelinglar. Demak, qurbaqa. Ajoyib. Shu ham boshga qo'yiladi. Pozhalosta. Og'zingni ochma, kirib ketadi. Og'zingni yop. Mani ham achkim tushib ketibdi-da. Tepaga chiqib ketdi. Demak, endi davom etamiz. Qani, bratana, kel tashlaydi. Ebi, mana oldi, mana Nigora bor-ku. Sizga ham navbat yetib keldi. Mani, ana, 6. Ajoyib. Илонни. Қаққа? Йоқ. Қаққа ташлайсың? Илон емес. Илон. Йоқ. Илон. Тоқтаң. Йоқ, илон. Уна қылмаң енді, ілтимос сіздан. Илон. Йоқ, ілтимос. Қатта илон. Ебе, уна қылмаң. Мәлі, 5 та кішкене. 5 та кішкене. Йоқ. 5 та кішкене басыз, бізге ошқып бересіз. Демак, илонлар. Қорқынышлы. Жидаям. Аяғыңызға яна шығып кетеді. Йоқ. Аяғымға емес, қолымға қой. Mana ilon bittasiga emas, ikkitasiga ham qo'yaylik. Yo'q! Ikkita oyog'ingizni ham ko'tara olmaysiz-ku.
Akmal, sizden. Akmal, siz etten misiniz? Akmal, gafirin iltimos, odanı kırıkmayın. Ah, Xudo aşkım. Demek, 5. rakam. Kurtlar. Juda ajoyib va juda ham mazali qurtlar. Qurt hech qachon biror marta yeb ko'rganmisiz? Men ham yemaganman, lekin o'zi siz ta'mini tatib ko'rib, menga aytib berasiz qana ekanligini. Boshdanmi, qo'ldanmi, nima deb o'ylaysiz? Menimcha o'z Akmal. Qurtlar boshdan mı qildan mı? Boshdan da qatdan bo'ladi. Yo'qadimi deyman. Davom etamiz. Demak, qurtlar. Айса, берите меня отсюда, пожалуйста. Остановите, я хочу выйти. Я боюсь очень сильно. Боюсь змей, пожалуйста. Sizga ham navbat yetib keldi. Demak, davom etamiz. Zirani tashlang. 5-chi raqam. Juda ham ajoyib. Demak, qurtlar. Bu qayoqqa ekan? Qo'lgami? Boshgami? Boshga bo'lsa kerak. Endi davom etamiz. Jahl bilan tashlaymiz, ha? 5-chi raqam. Keyingi. Nima ekan? Улитка. Улитка? Ай, как жёлтый взять. Шилы курт. Шилы курт. Зе, тэгрэ ма? Манам шилы дейма. Бухора данны, тэгрэ ма? Демак, шилы курт лан берамыз. Эй, конструкция. Нигора, блама сіз, яхши актриса сіз. Актёрлик кыман, гілтымо сіздан. Білі, білі. Demak, shilli qurt. Bayram. Ichida hech narsa yo'q-ku? Demak, endi davom etamiz. Akmal. Demak, keyingi raqam 3. Ajoyib. 3-chi raqam, kalamushlar. Nega 3-lar? 1, 2, 3. 3. Kalamushlar oyog'ingizga tashlanadi. Xohlasangiz ularni ham bo'shingizga tashlayveraman. Nima deb o'ylaysiz? Nigora, nima deb o'ylaysiz? Qayerga tashlay? Demak, kalamushlar Akmal, oyog'ingizga tashlaymiz. Qaysi biriga tashlayapsiz? O'ngga. Qaysi biriga tashlay? Xohlaganingiz aytib qo'ying faqat. Xo'p, chap oyog'ingizga tashlayman. Faqat men o'zbek tilida chap qaysi tomon bilmayman-da. Bilasizmi? Chap. Qaysi biri chap? Chap. Nechta so'ng xohlaysiz? Ana endi mani qo'limdan olib qo'yadiganlar bor. Tashlang. Keyingi raqam 2. Sizga ham shilliq qurt tushdi. Qanday ajoyib. Qanday ajoyib. Shilliq qurtlar. Это shilliq qurt. Ani biz не двигается. Демак, навбат сізге. Бухарский өртоғымызге. Кейінгі рақам 3. Ташак. Сізді шылы құрып борлығы үшін. Навбат өз-өзден Акмалге өтеді. Акмал.
Akmal, siz bor yo'qligingiz bilinmayapti, gapirib turing. Qo'rqayapman. Nafas olmayaptilar, nafas olmayaptilar, nafas olib turing, aka. Hammasi yaxshi bo'ladi, mana bayron bilan o'tirib bosku. Demak, keyingi raqamimiz 5. Ajoyib, ajoyib. Demak, keyingi raqam 5, xamilonlar. Xamilon. Bu oyog'iga ketadi. Bir oyog'ingizda kalamushlar. Bir oyog'ingizda xamilon. Nigora, navbat yana sizga yetib keldi. Demak, keyingi raqam. Keyingi raqam 5. Ajoyib. Nima? Nima gapdi? Naborot yaxshi-ku. Manimcha shu ko'rsatuv bilasizmi? Bir har xil inostranni tillarni ham o'rganib olasizlar-da. Man netni ham eshitdim, novni ham eshitibman. Bir передача вообще har bir nima bu? Nima ekan, olib chiqing tezroq. Qishbaqa. Nigora, atayin siz uchun olib kelganmiz. Подождите. Oyog'imga tegmasdan. Demak, o'yinni davom etamiz. Navbat. Mammi. Ana. 1. Bu nima balo bu? Karamush. Yo'q. Qo'limga faqat tashlang, iltimos. Ilon bilan karamush. Demak, karamush. Qaqa tashay. Boshlariga. Boshlariga. Qo'limga. Man sizni zemlak desam, siz vaqti dushman ekansiz. Voy, pavuklar bilan qana bela ekan. Demak, endi davom etamiz. Navbat Akmal sizga. Akmal aka. 3 so'm tushsa, uje yutgan hisoblanasiz. Shuning uchun hammasi sizning qo'lingizda. Tashay. Nigina? O'rtoqlashib oldingizmi? Nima bo'shingizda yuribdi? Demak, keyingi raqam. Mama, achki tushib ketdi. Keyingi raqam 1. Bu nima balo bu? Qurtlar. Ey, qimirlashini buni. Jimdan. Manga emas bu. Bilaman, sizga emas. Ikki qo'lim qurtlar bilan to'lib ketgan. Bu hali eng yengili. Demak, ay, boshimdan bittasini o'g'alinglar shunda. Navbat sizga yetib keldi. Qarang, agar 4 so'm tushsa, siz yutasiz. Demak, keyingi so'm. 1. Bu nima bu? 1. Nima gap? Yo, men ashlet bersam 4 qilsa bo'ladimi? Nima u bir? Bir nima bo'ldi? Agami. Ha? Agami. Nima? Buni rangini o'zgarib turadigan narsalar bor, buni razgil. Hozir boshingizga tashlayman, tanishib olasiz. Boshingizga tashlayman. Boshingizga tashlayman, chiqib kelaman bu Nigina, boshingizdagini ko'rib, kaniza esimga tushib keldi. Katta xolam ham shunaqa yuradilar, olib tashlang. Demak. Voy, tushlamadi. Boshimga tashlamaysizlar buni. Xamilonlar, oyog'ingizga. Oyog'ingizni faqat ko'tarmang. Voy, jungle, prekrasna jungle. Встретимся с тобой. Ай, ayog'im. Nigina, sizni koronavirus o'ziga yarashib turibdi. Endi men endi to'xtab turing. Demak, keyingi raqam 1. Bu ajoyib bu. Yo'q! Bu dastur hech qachon tugamaydi. To'xtang, qaytadan tashlang, bitta imkon bering. Imkon yo'q. To'xtang, boshimda
Dikta narsa. Kalta kesak. İmkon kelimi kesak. Kalta kesak. Nima bu? Majoyev. Kalta kesak itrilar iltimos. Qo'limga tashlang faqat iltimos. Kalta kesak itrilar. Qo'limga itrilar. Mana qo'rlar. Qo'limga iltimos. Demak, kalta kesak. Chap qo'lga. Chap. Etakdi? Chap. Chap, ana chap, ana chap. Все понял. Ту-ду-дум. Хелезна, хоин, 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 хелезна. Йок. Хелезна, лепоши. Бальда, бальда, она хоин там. Блин, ей. Хелезна, хоясь, яке? Бэн, лепоши, скинта, шайма. Штраф, надо, шайма. Твоя мошенница. Ничего не развернуться. Я бегу! Обери! Акбар! Я на вас с гейс келе. Лекен, сіз еш топ олмайпсіз, еше зрейз, не? Акбар, аке, я на кайтарам, а сіз ге икте кадам колды. Фақат бір сон түшмесін. Ташек! Дема кенгі рақам төр. Бүгінгі дастурлиям G'olibi bor. Qo'rqmang, hammasi yaxshi. Nigora, navbat sizga. Demak, raqam 6. Jidajev. Nigora ham finishda. Demak, hammani tabriklayman, o'yin tugadi. Demak, o'yin tugadi. Demak, ko'rsatuvimiz yakuniga yetdi. Tasrotlar. Alamini. Men gapirmayman. Boshida. Boshida bilan ha, boshida bilan. Oxirda misiz? Yig'latib o'rdinglar, mana teatrimda yig'lamaganman. Ilon darisi. Juda og'ir. Ko'p vaqt oldilar ham. Bu ilondan qo'rqadi deb o'zi shunga. Qo'rqqani uchun. O'lguday qo'rqaman, aka. O'zing ilon tushmasa edi, ilon tushmasa edi deb turding, ilon shunga tushdi. Lekin kalamushlar, lekin zo'r anaqa qilishdi. Yarashdi. Kayfiyat, qo'rquv, kayfiyat. Yurak rostanam joyidan uzilib ketay deydi. Yoqotib, qatdan chiqib ketishi bilmasdan joy keldi. Hamma joyda bitta to'y ilon burda kalamush. Shunday. Demak, tabriklayman. Siz finishga birinchi bo'lib yetib keldingiz. Jim turgan bo'lsa. Demak, mana shu 3 chimadonni birini tanlab olishingiz kerak. Birtasida 1.5 million, birida 3 million, uchinchisida yaxshi taassurot. Sherik bo'lamiz-da, akalar. Qarang. Demak, qarang-da, o'rtasini olsangiz baxtli bo'lasiz. Shu chetdagini olsangiz qiz bolanikini olish kerak ekan. Qiziq, mash gapingiz ham qolma, mana shu qizimizni chamadonlarini. Demak, tanladik. Ikkinchi marta singlimni qildim. Singlimizni sazalari o'lmadi mana. Bo'ldi. Singlimizni. Menga ishonmadinglar lekin. Menimcha men haq edim. Demak, bronza. Oo, 1.5 million. Yo'q. Bu afsuski yaxshi taassurot bu. Yaxshi taassurot bo'ldi ekan shu bilan. Etdim, etdim sizlarga. Etdim. Emi bronza deb yozilgan ku ichida. Bronza bu 3-chi, ha? Ha. Dasturimizni bosh homisi Nest One osmonopar uylar. Nest the best. Sizga Garden Ultz magazinidan shu gul podarka. Ala. Sovg'a, ha? Sovg'a. Endi mana shu gulni baribir biz o'g'il bola gul boqa olmaymiz. Kelinglar mana shu gulni mana shu qizlarimizga ikkovlarga bersak. Eng ko'p tushgan mana singlimizga bersak, rosa qo'rqdilar. Nima deysizlar? Ha? Mana. Rahmat, rahmat. Ularga juda ham ko'p tushdi-da. Rahmat. Dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hello Afrika'ga ko'rishguncha. Xayr.